Zo'r ekan. Boshqacha ekan. Zo'rlar ketdi. Alla donasi 500 mingdan ekan. Namangan partiyasi bozoridamiz. Tungi Kaptar bozorida 25 fevral. 25 fevral soat 7 kechki payt. 1000 dollar ekan mana shu kaptar. Kelaverasizlar jigarlar. Xonalar issiq. Oshlar bor, mantilar bor, zakasnoy. Mana kelishyapti. Pirojnilar Aydin Namanganda jigarlar. Ya bor, qaynoq. Zakasnoy ekanda. Zakazman, to'g'ramchi go'shti. Qo'y go'shtida. Go'shti. Gap yo'q. To'g'ramchi go'shti oshla mana. Zakaz oshla mana. Gap yo'q. Lazerda. Non, choy, salat, palatlar bilan 25 ming, ha? Hammasi 25 ming. Ikkitadan bedana tuxum ham bor ekanda ichida. Ha, ikkidan beri tuxumlar ham bor. Ha, bozor yana ham 100 so'm. Xonalar issiq jigarlar. Mazza kelaverasizlar. Topchanlar bor mana, so'rilar. Joylar zo'r, saraponlar bilan o'rab qo'yilgan. Kelaverasizlar. Mazza. Dollar bor. Manzilimiz Namangan Partsezda. Bu yoq mana 36 maktab 50 metr, bu yog'i Ahmad Dodoyga ketish. Kelaverasizlar jigarlar. Dollar dastavkalar bilan bor, turli tuman jigarlar. Ustopocha telefon nomerlari nechi donga? 93'lü Ha, 512 ha. 0006. 93 512 0006 telefon qilaverasizlar.